barchasini tashlab ketdim biz. Ey, bachalarim, sizlar kim? Assalomu Va alaykum salom qizim. Siz kim? Men Shukrona Komiljonova. Men tanimadingizmi? O'zbekiston Got Talantda chiqqanman. Shu yoshingizga siz talantingiz bormi? Ovqat yeyishdan boshqa nima talanting bor qizim? Barcha davlatlarning poytaxtini, pul birligini, yerbini, keyin bayroqlarni ham bilaman. Ayog'i? Bomurod! Nima bo'lyapti bera? Men qara, senga har oy men xususiy maktabimga 12 million so'm beramanmi? Berasiz. Zakonni o'qishing bilishing kerakmi? Bilaman dada zakonni. Ana qizcha aytibdiki, hamma davlatdan poytaxtini, pul birligini, gerbini, bayroqlarini bilaman deyapti. Men ham bilaman o'g'il. Pulni xaritani o'zim chizganman. Qaysi davlatga qaysi bayroq hammasini men o'zim chizib ham zakon. O'z bellashasan, hamma qizcha bilan. Bellashasan. Yosh bu. Bellashasan deyapman. Davay. Mayli. Qizim, agar tushunmasang, qayta so'rayver, qaymi? Davay. Qara, mana Ganani poytaxti nima? Akram. Boshqa bering. Men qara ras o'qimoqchisan o'g'li. Tez aytib qo'y. Argentina, Buenos Aires, Portugaliya, Litva, Fransiya, Parij, Angliya. London, Sen umuman tormoz bo'lib qolibsan-ku. Siz bunga oldin aytdingiz. Janubiy Afrika Respublikasi. Pretoria, Men qara, sen umuman davlat bilmagan. Qarang, o'zimizni qo'shni davlatlardan birortasini ayting. Qirg'iziston, Bishkek, Turkmaniston, Ashxobod, Qozog'iston, Ostona, Rossiya, Moskva, Qarang, O'zbekistonni o'rang shap aytay, davay. Bering. O'zbekiston. Toshkent. Qarshi. Men qara qizim, har oy bir 2 million bersam, shuni o'qitmaysanmi? Bar maktabdan ishlayvergan.